Kecha oqshom dadamni eslab rosa yig'ladim. Sog'inchimmi hijronni? Rosti buni bilmadim. O'g'lim ko'rib holimni, dedi dada, ne bo'ldi? Dedim bolam dilimni sog'inch kosasi to'ldi. O'g'lim dedi, dadajon, bir tepalab qo'yaymi? Issiq choy damladim yo, bir piyola qo'yaymi? Ortingizga par yostiq qo'ydim, qo'ydim, suyaning. O'rningizdan tursangiz, yelkam tutay, tiyaning. To'g'oraga suv qo'yib, oyog'ingiz yuvaymi? Yo bitta Qur'on o'qib, g'amlaringiz quvaymi? Yelpig'ishda yelpiymi? Rohat olar joningiz. Shayman xizmatingizda, har lahza har oningiz. Dadajon, ayting faqat, nechun ko'zingizda yosh, go'yo bulut ortida qolib ketganday quyosh. Bola jonim mehridan battar to'lib yig'ladim. Mayli bolam eshit deb, asta boshini siladim. Bolam bobojoningni eslab yig'ladim bexos. Parvo qilma, bu yog'i farzand sog'inchiga xos. Senga havas qilaman, dada desang yarashar. Duo qilsam haqqinga, ko'kda malak talashar. Bobong xizmatlarida men ham sendek turganman. Duolarin mevasin sendek o'g'il ko'rganman. Dada duo qilganda duo qilar haqqinga. Doim sog' bo'l, omon bo'l, jon fido bo'l xalqinga.